keap xudo xohlasa ikkita moshinada inshoolloh ikkita moshinada xudo xohlasa mana seto qizil yonib qoldi may ikkita moshina xudo xohlasa ikkalasi ham mana shu qizil bilan oq kallasi qizil a zo'r братан an shu hozir sekin yangi joyga tushiramiz xudo xohlasa ikkita moshina kalası yenge cöy çiğ yaptım vallahi.

ha ha ketdik boshladik biz boshlaganmiz qani bismillah Rahman. ketdik voy siz bilan biz izlagan mollar aka polvonligini qarang mashalloh hozir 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 ketdik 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 so'kinih yo'q yoshlar a so'kingaa qilamiz

etksyomkani qilib bo'ldik endi yemga kirib ketishyapti mollar jonivorlar yeishlarini qiling bularni shshtahalarini xudo xohlasa Mazzami degan joyigada aka o'ta qattiq yei ishtahalar 1000 ekan degan. qoyil qoyil qolmasin iloji yo'q ikkinchi moshinamiz ham xudo xohlasa joylanyapti nasib bo'lsa ikkinchi mashinamizni ham hozir chizib og'a joylayapti okelaversin yoq yo' yo ko'taramiz ko'taray bomi kotar ko'taris qarang Ham ko'tarilari Bo'ldimi? assalomu alaykumaykm assalom ilhom aka hali yana salomlashamiz gaz yaxshimi yaxshik zo'r aka qalaysiz nimaga yangi partiya xudo xohlasa aka inshoolloh yangi partiyalar haqidan chiroyli qilib bitta bosib beramizda xudo xohlasa aka mollar zo'r ekanzo'r narxlar zo'r zor qilib bersangiz bo'ldi ketdik qani qani ketdik qani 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 o'ngaolihim kerak давай oi qani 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 qan qai n ani qani ni qani och haydang omo o'ta chempion bolalar kelyapti qoyillekin bordimi oma qoyil xudo xohlasa zo'rlarini yondim kuydim degan variantlar dan akalar farg'ona viloyati uchko'prik tumani uchvoy mahallasi bosa bos degan joyika ketdik sizlar bilan endi ichkarida gaplashamiz hammaga assalomu alaykum sanjarbek uz kanali hurmatli obunachilari mana bugun haftaning hurmatli aka ukalar dushanba kuni yigirma uchmi bugun yigirma 23 yigirma uchinchi sentyabr ikki ming yigirma to'rtinchi yil biz farg'ona viloyati uchko'prik tumani pichiqoy mahallasidamiz ya'niki ilhom akamizni joylariga kelganmiz hurmatli aka ukalar xudo xohlasa ko'rdinglar tandirdan shundoqini issiqini uzib oldik Mashinalardan tushirish jarayonini kerak bo'lsa ko'chadan kirib kelayotgan videosigacha ham boshidan olib yerdik. berdik buqalarqara mashall mana bularni qarang nima deyapti bu qolar? bo'laman deyapti deyaptida haq men yoqtirgan qolar, mana bular qarang bu ko'ring. arqalarni haqiqiy pilim firmadan chiqqan пельменной bu qolarimiz 58 bosh akalar faqat nima qilish kerak chopib kelaverishimiz kerak uncha munchada bunaqa mollar kelmaydi aka munqarang och qorinda xullas suvsiz nechi kundi yo'l yurib endi kelayotgan mollar agar bu mollar aka jiccha damini olibjiasuvini ichib olsa bilasizmi aka ayiq nima bu nimada ilhom aka eassalmu alaykum sanjahon a shari yaxshimia yaxshi yana bir bor. charchama obunachilarmiz ihi odigizmi z'r aka acha obnachilarmizga aylanganlik salom deb qolamiz Musofirdan musofirdoi akakalarga odisha salom deymiz aka joning ia omadini bersin aka zo'r rahmat qolganlarini haydaveringlar aylantirib aylantirib chang itmasdan tez shoshilmasdan deydi haqiqiy aka ishqivoz odam aka shoshilsin Albatta, haqiqiy pelmiнной yuzga yuz buib qolarka toza rossiyskiy aka xudo xohlasa qulog'da yelkasi ham rossiyskiy bo'ib qoladi aka bo'ldi hozi haqiqiy rossiyskiy bo'lib qolarimiz mana haqiqiy o'ynab turgan bo qolar aka qarang o'ylanmagan o'ynab turgan mana Nech kilometr aka necha yo'l yurgan mana aka o'ynab turdi. O'sha bo'lmayapti qarang munai qarang janalardi o'ynaan hayda qarangko'ryapsizmi aka nimaligini bilyapsizlarmi xudo xohlasa imkoningiz bo'lsa bitta joyga tas urib qo'ysangiz aka bormi bu qolaendi masalloh yondiraman deganimi shogird bugun ham bitta o'rtadan oh, ikkini qarang ka ikkini ustangizni boru qo'lini shundoq qaytaios odimi bo'ldiraa bor baraka be. bar bar bo'ladi ketdik yana aylantiramiz xullas sekin sekin tegmay -me turasizlara men bitta ichilarga o'zim kirib chiqayn mollarni orqalarini ko'rsatib beray bularga buqlarga mashann qiling ilhom aka ilhomingiz kelib turibdimi ha aka xudo xohlasa aka kayfiyat o'ta a'lo aka zo'rmi xudo xolasa xohlasa birinchi o'rinda esa omon 7 kg olgan eng katta shunga aka katta boylik ke aka shu aka albatta endi u yog'i birgap bo'laveradi aka xudo xolasa. xudo xolasa. buqa egasini uyda borib buqa bo'lsin Inshaalloh yaxshi niyat bilan keling olaman deb keling mana de shu yerda sotishadi akalarimiz olib boring yediring bo'ldi bular oldiga siljiydigan mollar haqiqiy fermadan chiqqan mana bunaqa ham bor aka xudo xolasa. toza ana bitta mashinada shunday o'tkazib bering <laughs> mana <laughs> shunda srihotga qulay qili mana shunday o'tkazib bering bitta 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 mani qarang bitta xunajina ham bor dedingiz bitta bor aka xunajina bo'ldi ko'rsatib qo'yamiz aka o'sha xunajinni bo'ldi qaysimana mana shu aka haqiqiy bola k kinigi hlu qa ketdi bitta bitta voyana nimaligini ko'rsatib qo'yadi tozami kiyman deyapti qarang ketishini qarangyondi buyog'i haydang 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 Hayda h m o'zi yuradi bular ana bularni qarang aka muna bular qarang olarn yuishini ko'ryapsizmi aka bular o'rmonda yurgan buqalarmi toza aka giyohi yeb o'rmonda yurgan buqalar aka bular toza bozorini bersin egasini uyida buqa bo'lsin iloyim egasini uyida limizin paroda ham bor aka buni ichidao e, siz ham bopladingiz tezlashtirib yuordigiz bular <laughs> aka <Yandıra> qolishimumman <da. gülüyor> deyaptida yuragida o'ti borlarda charchoq nimaligini bilgan yo'q bular aka yondiradimi yonib turibdi aka yuragi bo'ldi xudoxohlasa ilhom aka ola aka to'xtang ana shu yerda ushlang a shu yerda ushlangsh to'xta to'x ta' t' to't'xt o'zingni bos o'zingni bos n qarang jonor mahaloh shunday bitta haligi mikkini olib chiqsin mikini mikkini bitta sug'urib chiqing mana shuni rosa pari shunday sug'urib chiqing o'ziz kiring o'ziz kiring asizdan mosnasi olib chiqolmaydi chekkada qalaysan bitta amakinga tasiqib qo'ychi bu yoqqa bu buyoqqa Mana un voy jonivor ilom aka uyiga kelsa meni ham ilhomlarim jo'shib ketadida olib keling ketdi mana ketdi hozir yomon qilaman voy ana nima degandim sizlarga men sizlarga nima degandim buani ko'rdizmi aka nima deyapti endi buyog'iga boy aka sanjon aka shu chap ko'zida boru mikkin aka ko'zia jich oqi bor ekan aytib qo'yish kerak ko'zini qo'yaverin bir boshga bir ko'z yetadi lekin to'ppa to'gri ko'zi kerak emas bizga molni o'zi kerak mana shu man shturishi kerak gapiring ilhom aka mana shu ikkalasiga aka ikkovi o'ttiz bir yarimga ketdi k o'ttiz ikki demaymiz aka o'ttiz bir yarim ketdi viing o'ntadan tushadmi shunda o'n besh million yetti yuz ellikdan tushadi o'n besh milion yetti yuz ellikdani matmatga o'qiomaganmanda shunga aytgan boshqatdan gapiring ilhom aka aka o'ttiz birga ketdi ikkalasi aka o'ttizga ketdim o'n beshdan men oldim deganiga ketdi aka qizig'ida ketdi ikkalasi mana sh ilhom aka o'zi nechi puldan nechi pulgacha mollarimiz bor bu yerda o'z aka buni ichida aka o'n olti o'n olti yarimligi ham bor unaqa narq qo'ymaymiz aka kelib aka mol tevasini ko'rsin bo'lmasa boya akalarimiz kelib chiqazib ber desa chiqazib berilaveradi to'xtat ha chiqazib berilaveradi sanjahon aka ichidan pastaki o'n bir million 11 bir million bitta yarimta chiqib qoladi o'n bir millionlik Hadi. 11 bir mllion a o'n bir millioni bitta yrimta chiqib qoladi aka. bitta emas ikkita te... aka bo'ldi ika jup bo'lsin deysiz bo'ldi aka o'n bir miliondan ikkita chiqazib beraman maydasidan qolgan aka jam mayda molimiz yo'q bular ichida aka hammasi zo'r bo'lib qoladi buni ichidagi 12, 12.5, 13, o'n ikki 14, o'n uch o'ncha o'n to'rt ko'p keladi aka tanlab olaveradi aka общий qo'yg'usi yo'q aka qolganiga talashmayman. men siz vaziyatingizni bilaman qanaqa qiyinchiliklar bilan kelishini bilaman aka ko'pchilik <laughs> <laughs> mayli <laughs> <laughs> talashmayapsan <laughs> ilhom tarafini olyapsan desa ham mayli lekin aka bu mollar osonchilik bilan kelmayapti hammamizdan ham bilib turibmiz ilhom aka aba aka bitta joyga gapiring bo'shatishga mana shu qo'rani 58 dan, ellik sakson bo'shatishga aka mana shu mollarni. aka. Maydamiz we... yo'q aka okay. baribir mana bu ikini qarang Aka, mana shu kich o'shaga bitta sherga olib chiqing bitta sherik olib chiqing a shu ikiga sherga olib chiqing biz ungacha ilhom aka bilan gaplashib turamiz aka agar shu bir joyga olaman desa aka bu yerda o'n to'rt yarim o'n to'rt qo'yilmaydi aka mana shu mollarn bir joyga olaman desa aka ketdi aka olib keling olib kelolib keling mana omaqoillik mana part kerakmi sizlarga yuzini ham ko'ramda yuzi ham bir xil aka aka pelменной bo'lib qolad aka manasini koq bor ekan bitta oqi bor ekn bo'pti ko'zi ham kerak emas mo'ldi aka baqvat baquvatborligiga baho berib qo'yaveradi o'zi aytin o'rmonda yurgan aka qarang vijing bilan vijing egalasi nechi puldan mana shu ko aka qo'yyuborin <laughs> ketaversin yigirm sakkizda kirib boradi obunachimizga qo'lni bering ketdi yigirma yettiga yo'q aka yigirma yettigai yigirma yetti yarim ketdi bir narsa deng do'stingizga ketdi barbaraka yigiyt men yettini yaxshi ko'raman men yettini yaxshi ko'raman ketdi joniz sog' bo'lin aka birinchi o'rindabaraka topsin ilhom aka bo'laa bitta joyga aka rosa ilhomizni keltirib gapiring aka o'n to'rtdan ketdi bir joyga vijing ha. Aha. dasтавкаsi qaytgacha qilib berasiz o'zbekiston bo'ylab aka dastавка umuman. u o'inglar kommentariyga yozinglar qanaqa mollar narxlari mollarni birinchi o'zida sifatiga e'tibor beringlar i bitta tomoniga ham e'tibor beringlar bular yangi kelib turgan mollar hali hech narsa yegan yo'q nechhi kuni hech narsa yegan bular jicha qurigan holati so'ib turgan holati ha bir hafta 10 kundan keyin ko'ring molar Aytayapman, ayiq'dan kerak bo'lsa baqoo'lib qoladi inshaalloh. yo sanja san maqtayetasan deyapsizlar mayli akalar qora qizillar lekin lekin akalar mollarni Jamonda mollarimiz bor akam ichida. Voy mana qara. qarang an ana mana bunaqalari bor jingalak sochlar aka mana bularni qarang mana aj mana bular qarag nima demaiz nima deysiz aka bunga keta aka o'n to'rtda o'zbekiston bo'ylab jichcha o'tib berasiz so'rang qani aka o'n uchdan qo'yveonech pl qo'shay

bitta joyga o'zi talashim ham kelmay turgandi chunki mollar zo'r <laughs> edida ammo aka agar mobodo kim imkoniyat bo'lsa hn telefon qiling da az ellik million oltimish milion zаkа bitta tashlab qo'ying har bittasiga bir milliondank olti ellik oltia ellik sakson shunaqa oltmish million zakaд tashlab qo'ing to'xtating bo'ldi u xudo xohlasa aka kam bo'lmaysiz aka oinga ham sotganga ham alloh iz barkasini brsin iloyim aka manumanlarga aka o'ziniz baho berib qo'yaverasiz hamidxonga ham bir qarating hamidxon nechi pul o'tib berasan ana ana anay kki yuz dollar bo'ldi bo'ldi ikki yuz dollar bonusi kodizminim de omon aka eslatib qo'ydingiz yaxshi rahmat sizga hamidxon on aka ikki yuz dollara doim bo'li doim bo'ladia sanjahon aka bizda gapirilgan gap otilgan o'q bo'ladi aka bo'ldimi bo'ldi aka bizda bo'ldi aka labiz bitta boladi bo'ladiyu qo'yuisi yo'q bitta joyga bomba bo'lgandan keyin xudo xolasa 200 dollar bonusi bor ichida aka kelasiz kelasiz Shunda mo'min baliqa oliborib ndi shunday baliqani do'jidb qo'yasizlar b n ka bo'veradimi aka aka вообще muammo yo'q aka. Buni bolga nima desak, ancha bitta shni ajratib ko'rsatib qo'yaman Bitta toting totingda ikalasi ikkalasini qaytaravering ikalasini Yo bu hali mikkiga sherik edida bu narigi bitta bor bitta olib chiqing sherigini haqiqiy aka go'shtola aka kechai safark 17 dan o'n yetti yarimdan chiqardim bu qara Mashallah. aka bu novoslar 5 oyda bilasizmi bor manbni qarang sen aka ketishni qani qana qaring manaunni qarang qalaysan ot ekanda u yotdi. nechchi pul aka aka bu ham ketdi shuni ichida o'n uch million sakkiz yuzdan ikkalasiga ikkalasigami olikirib ketb o'ttiz ikki million ketdi ikkalasi 32 ga? dastavkada muammo yo'q bo'ldi Ketdi vijin. kechcha o'tib berasiz Xayrimiz bor aka qo'limiz toshda emas, mana aka o mana shu qo'lingizni olib qo'yang joningiz sog' bo'lsin akalar eshitdinglar a eng qiziq joyi bilasizmi? Mana ikki yuz dollar esimdan chiqib qolgan ekan bonusini da aka bonusni bonusini aytyapman aka aka yana bonusi bormi buni un detekin bo'lib ketadimi? 200 dollar 3 <milyon. gülüyor> 3 millionmi? <laughs> million millionayr beraman, xayr topadi yana besh yuz ming qo'shilib ketdi oshanda to'g'rimi o'zi ikki yarim million bo'ladi so'mga chaqqanda o'shanda bo'lib ketdi 3 million so'm bonusingiz bor <laughs> akalar 3 million so'm 5.5 million bo'ladi. million yana undan tashqarimi 5 million yo'q u 200 dollar, men 3 million 5 million, 5 million, 5 million 500 Yo'q, yo'g'e men adashib ketibman muni qarang bolalar, senlar sizlarklabbay ikki 200 dollarga 500 yu ming qo'shildi men shunaqa deb o'ylapman nima dey gapirishni Deyda men, to'ppa men buyerda nima qilyapman ketaveraman shekilla. joniniz sog' bo'lsin aka rahmat sizga yo'q yo'q men o'zim besh yarim million iga so'mga pishadigan bo'lsanglar hurmatli aka to'xtab turing besh yuz ming qo'shib beraolmaysinmi olti million qilib aka ketdi narsa shu bolalar o'tganda o'aami menga qarang elli sakkiztani olsa bir joyga olti million bonusi bor mana uch kishi ikki million ana bo'lmasa uch kishi kki milliondan rahmat sizlarga qaynab ketdi bu yog'i akalar yo'q yo'qyo'yo ertaga ertaga сyomka qilamiz sizda o'shanda men kelaman aka akalar buyog'iga nima deymiz endi temay turing emay temay turing men te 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 Me uni arqalarni ko'rsatib qo'ydim akalarim endi yana 7 million bonus olyapti yana qanaqa mollarni olayotganini ko'rsatib qo'yi akalarimizga mashalloh sanjahon aka yana bir bor narsa ayta sizni salkam 400 ming obunachingiz ko'ryapti butun o'zbekiston dunyo ko'radi sizni sizga aka mol yoqsa obunachilar yoqadi aka xolis baho beraman mollar. oll aka baho qo'yib qo'yavering aka o'zingiz. kimga qanaqa bilmayman, menga 110% yuz yoqdi Mazza qildi Shuni mashinadan tushadi aka, mollar o'tib bodры keldi aka iloyim aka har doim bo'lsin. Hammaning moli shunday bo'lsin aka inshaalloh. ilohim hurmatli aka ko'lar, endi biz nima qilishimiz kerak tez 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 gazni bosamiz shoshilib kelamiz telegram kanalimizga lokatsiyalar qo'yib qo'ydik bundan oldin ham video chiqishdan oldin bitta xunajin bor qolgani hammasi buqa tezda gazni bosing bo'ldi hammasi bitta joyga olganga bonus kodingiz a. bu sizlar uchun bonus akalar aka yana bir borki xunajinni olgan aka shoshilsin xunajin aka zotli mol kirmaydi bir kirib qoldi xolos adashib qolgan-a? adashib qolgan xunajinni o'zini olaman deganga to'ppa to'g'ri xunajinni o'zimi o'n millionga ketdi javob a javob ketdi qaytishi yo'q a bizda qayta qaytish yo'q bo'ldi batom baraka an ketdi dars to'g'risini aytaymi o'n ikki kutgundim men dangala yo' bizda ketdi yo'q yo yo'q' aka yo, yo, aytdimi men sizga nima dedim ey ilhomim kelib turganda gaplashib qo'yavering dedim men sizga a qoyil lekin akalar xudo xohlasa vijing etasizlar bo'ldi bu yog'iga hammamiz chorvamizga allohim baraka bersin hammamizga ham shunaqa buqlardan boqishlik nasib qilsin xudo xohlasa kel sekinskin s buqlari ko'ryapsizlar qanaqaligini qani bo'lmasam xudo xohlasa mana bunlay qaran ioy aka ha ununday qirang buqalarni u zo'r a yugurib yurishdi aka yugurib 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 o'ynab yurganlaridanda aka o'ynanib turganidan emas bular xudo xohlasa aka mna bunday qarang masshaalloh boy aka buolar arqalarigan ko'ribsizlarga bitta e'tibor berib qo'ydingizmi xudo xohlasa siz bilan yaxshi kunda ko'rishaylik rahmat xudo xohlasa bir besh olti oydan keyin uzog'i sakkiz oydan keyin bitta duo qilib qo'yasiz o'shanda yetadi bizga inshloh baraka toping <laughs> akalar sizlarga ham kattakon rahmat sizga ham katta rahmat olganga sotganga fayzini beraversin aka barakasi iloim